Safina. Yaxshimisan, qizim? Hamisha bo'lib qolsan-ku, qizim. Og'rimayaptimi? Kayf qilyapsanmi, qizim? 2 minutes. 2 minutes? Yeah. O'zbekcha ham bilasan? Maza qilyapti. Sekin, sekin, sekin. Ana, bo'ldi. Chiqdik. Ha? Hey, hey, yop og'zingni. Хомячок. Bo'ldi mana. Qanchada chiqdik, qizim? 2 seconds. 2 sekund deyapti. Birpasda to'rtta tishini olib tashlashdi. Hamma yog'i ko'karib ishib yotibdi. Hali enasini ko'radi. 1-2 kunda. Shunaqa. Hozir endi uyga olib boramiz, a? Tuzukmisan axir? Ha? Mastmisan hali? Ha? Maza qilyapsan? Kulishdi, qaranglar. Va hozir sekretlarda ja oladigan payt keldi. Qani, hozir bir sekretlar so'rab ko'ramiz. Safina. Aha. Maza qilyapsanmi, qizim? How long was that? Bilmayman, man uxlab qoldim. 9:39 bo'ldi. So, Quick. Quick.